Onajon, otajonim, sizlarning boringiz mening davlatim deb ayta oldingizmi? Chunki shu yerda o'tirgan hammamiz ham bizni dunyoga keltirgan kim? 9 oy qornida ko'tarib mashaqqatlarni ko'targan kim? O'lim bilan olishib dunyoga keltirgan kim? Bitta bolani tug'ib ne mashaqqatligini ko'rdi, bildi. O'limdan omon qoldi. Yana rozi bo'lib, yana homila ko'tarib, ukalarimizni ham dunyoga keltirgan kim? Kechalari bedor bo'lib, ko'ksidan bol emdirgan kim? Bu ona bo'ldi. Bugungi kunning eng katta mo'jizasi bu ona. Likey.